Narsiz gülünün şunday bir xili bor ekan ki, o'zi mehnat qilib tuproqqa ildiz otmas ekan. Ehtimol buni eplay olmaz, ehtimol xohlamas. Kim biladi deysiz, tabiati shunaqadir, balki. Xullas bu gulga baquvvat daraxtlar tanasidan unib chiqib, uning shirasi bilan oziqlanib, ko'kka bo'y cho'zish maqulroq ekan. O'shu tarzda chiroyini olamga ko'z-ko'z qilar ekan. Shunday qilinganda ildizini qora tuproq bag'rida o'rintirma tayyor zamin daraxtdan foydalana qolar ekan. Ulkan daraxtlar bu gul uchun ham mehnat qilib, ham ter to'kishar ekan. Qarang. Ammo ularning yonidan o'tayotgan odamlarning aksariyati guldan xushlanar, gulga mahliyo bo'lishar ekan. Faqat juda oz sonli kishilargina ushbu tandem mohiyatini biladigan xos zotlarning botiniy ko'zlarigina aks holni, gulga chiroy baxsh etgan daraxtni, uning mehnatini ko'rar ekan. Loqaytlik bora-bora inson botinidagi eng baland mezonlardan biri adolat tuyg'usini mahv etadi. Adolat tuyg'usi esa kishilik jamiyatlari suyanib turgan eng baquvvat ustunlardan hisoblanadi. Bu ustunga dars ketsa, u yo'lni tasavvur qilishni o'zi dahshat. Xullas biz shunaqa bir zamonda yashayapmizki, narsiz gullari ezozda, daraxtlar etsa unutilgandir.